Bismillahirrahmanirrahim. Mana bu savolda soliq haqida savol beribdilar. Davlat tomonidan soliq solinadi. Ishchilarga, tijoratchilarga, hattoki uy insonni o'zini uyiga ham hattoki soliq solishyapti hozir. Shunda soliq to'lashlik va insonlar soliq olishligining hukmi nima? Aslida shariatimizda davlatni, baytul moli, ya'ni davlat xazinasini to'ldirilishligini shar'iy yo'llari bor. Zakot va kofirlarga jizya soliq solishlik bilan to'ldiriladi. Musulmonlardan faqat zakot olinadi xolos. Musulmonlardan boshqa hech qanday haq olinishligi haqqi yo'q. Tijoratchidan ham, yoki yer egasidan ham, yoki uy egasidan ham, har qanday ish sohibidan ham. Islomda davlatda hech qanday davlat arboblari musulmonlardan boshqa yo'l bilan haq olishga haqqi yo'q. Tijoratingga soliq, uyingga soliq, turgan mashinangga soliq, yurgan yo'lingga soliq, u narsalar yo'q. Bu insonlarning haqqini botil yo'l bilan yeyishlik. Bu harom aslida. Bu katta zolimlik u aslida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "La yadkhulul jannata sahibu muks." Hozir kunda solixxonada ishlaydiganlar mana shu narsani bilib olish kerak. Solih sohibi jannatga kirmaydi deganlar. Hadisda kelgan bu ochiq hadis: "La yadkhulul jannata sahibu muks" deyilgan. Bu ana shu solihlar odamlardan nohaq yo'l bilan olinadigan. Biz agar aytdik, Islom shariatida davlat xazinasida pul bo'lishligi kerak, to'g'ri. Hamma narsada ham. Lekin Islom shariatida shuning o'zining yo'li bor. U musulmonlardan zakot olinish bilan va kofirlardan esa o'sha Islom hukumati ostida yashayotgan kofirlardan, nasroniy yahudiylardan jizya olish bilan bo'ladi. Bu ana shu bilan davlat to'ldiriladi. Musulmonlarni qon ichish bilan davlatni hozirmasi xazinasi to'ldirilmaydi. Bu ochiq zulm shuning uchun. Yoki boshqa bir hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Bu hadis ham sahih hadis. Ibn Hibban va boshqalar rivoyat qilingan. Bu hadisda ma'nosida kelganki, layatiyanna alaykum umara. Sizlarga hali ustlaringga bir podshohlar keladi. Yuqarribuna shirara an-nas va yuakhiruna as-salata an mawaqitiha. Faman adraka zalika minkum fala yakunanna arifan wala shurtiyan wala jabiya. Rasululloh aytganlarki, ustlaringga hali bir amirlar keladi, eng yomon insonlarni o'zlariga yaqin qilib oladi ular. Atrofidagi deputatlari, atrofidagi hukumat sohiblari ana shu eng bo'lmag'ur odamlarni o'ziga yaqin qo'yaradi va yana namozlarni vaqtlardan kechiktiradi deganlar. Ha, bu hadis hozir namozini vaqtidan kechiktiradigan insonlar haqida kelyapti. Ayni butkul namozni yig'ishtirib qo'ygan, balki namoz o'qiganga qarshi chiqqan insonlar haqida nima bo'lar ekan endi? Hozir Rasululloh hadisda namozni vaqtidan kechiktirib qazo qilib o'qiydigan amirlar haqida aytganlar. Agar o'shanaqa amirlar ustlaringa kelib qolsa, o'shanaqangi boshliqlar ustlaringa kelib qolsa, sizlardan kim o'sha zamonga yetsa, hech qanday davlat ishida ishlamasin, hech qanday shurti ham bo'lmasin. Shurti, militsiya, askar, ana shu. Mamlakatga ichki ishlar vazirligida, ichki ishlarda ishlaydigan insonlar, militsiya bo'ladiganlar yoki gayi xodimlari hammasi mana shu hadisga kiradi. O'shanaqa bo'lmasin. Vala jabiyan degan ana shu soliq teruvchi ham bo'lmasin deganlar. Bu chunki o'shalarga zulmiga yordam berish bo'ladi. O'shalarda insonlar ustidan turib, miskin bechoralarni shu qonini ichishligiga hissa qo'shish bo'ladi. Hali bu ochiq dalillar. Bu narsalar harom. Alloh taolo aytadi: "Va ta'awun alal birri va taqva va la ta'awanu alal ithmi va udvan." Taqvoda o'zaro bir-biringa yordamchi bo'linglar va gunoh tajovuzda, birovga zulmda bir-birlaringa yordamchi bo'lib qolmanglar deydi. Mana bu solihchilar ana shu hammaga zulm qilgan asli o'sha zolimlar. Hammaga zulm qilgan zolimlar u solihchilar tepasida turganlar emas, asli o'shalar. Chunki u tepasida turganlar qo'li bilan yig'ib ketmayapti, o'shalar qo'li bilan yig'ib beryapti. Tepada turgan o'sha zolimni o'shalar zolim qilib o'tiribdi. Shuning uchun musulmon inson bunaqa holatlarda ishlamaydi. Solihchi ham bo'lmaydi, militsiyachi ham bo'lmaydi. Bu endi insonlar nima qilishi kerak? Avom xalq ularga shu yordam berish bo'lib qolmaydimi degan savol bo'ladigan bo'lsa, soliq to'yamaslik kerakmi desa, bunaqa emas. Bu insonlar mazlumligidan iloji yo'q, boshqa nima qiladi? Ya'ni mazlum inson o'zi zulm ko'rgan paytida zulmni qo'lidan kelgancha nima bilan daf qilsa ham daf qiladi. Xuddiki buni holatini insonga bir it tashlangan holatga o'xshatsa bo'ladi. Insonga qobaman deb bir it tashlansa, uni oldiga suyak tashab, uni oldiga go'sht tashab, nimani tashlasa ham inson tashaydi. Inson o'sha bilan u itni o'zidan daf qiladi. Hozirgi kunda musulmonlarning holati ham shunga o'xshab qolgan. Atrofda mana shunaqa itlar tashlangan paytida inson musulmon inson majbur soliq ham to'laydi, kerak bo'lsa pora ham beradi. Chunki asli ular zolim biz emas. Asli ular zulm qilib haqqimizni olib qo'ygan.
Agar qodir bo'lgan inson soliqni to'lamaslikka qodir bo'lsa, to'lamaslikka ham haqqi bor. Chunki ular bizning haqqimizni noto'g'ri yo'lda yiyapti aslida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "La yahillu mal-mar'i muslimin illa bi tibbi min nafsi." Musulmon kishining moli ko'nglidan chiqarib bermasa hech qachon halol emas degan. Shuning uchun biz ko'nglimizdan chiqarib berganimiz yo'qmi? Aslida qo'limizdan kelgancha bermaslikka haqqimiz bor. Qo'ldan kelgan xiyonat qilishga haqqi bor. Bu zulm odamlar o'rtasida buzg'unchilik tarqatish deyilmaydi. Asli ular odamlar o'rtasida zulmni odamlar o'rtasida buzg'unchilikni tarqatgan. Musulmonlar shu narsalarda ko'zni ochish kerak. G'aflat bosib qulga o'xshab, nimani ber desa berib, nimani qil desa qilib yashavermaydi. Alloh taolo bandalarni o'ziga qul qilib yaratgan. U hech bir insonga qul qilib yaratmagan. Aksincha o'zining dushmaniga qul qilib yaratmagan. Alloh taolo Bani Isroilni malomat qilgan. Fastaqofa qamahu fa'ta'u. Fir'aun haqida aytadi. Qavmini shunday yerga ursa itoat qilib ketaverdi deydi. Ya'ni nima bo'lmaydi musulmon inson? Yerga urgan sari yanchilib ketavermaydi. Musulmon insonning izzat nafsi bo'lishi kerak. Alloh taolo aytayotgandek, "Vallahi al-izzatu li rasulihi wa lil-mu'minin, walakin al-munafiqin la ya'lamun." Azizlik Allohniki, rasulininki, mu'minlarniki. Munofiqlargina buni bilmaydi. Inson shu o'zining izzatini bilmaydigan munofiqlar safiga tushib qolmasligi kerak. Alloh alam.